Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Bu safar hurmatli abituriyentlar, assalomu alaykum. Siz institutga kirish orzusi bilan har kuni kitob varaqlab yashayotgandirsiz. Sizning xotirangiz, ko'zlaringiz balkim charchagandir, ammo psixologik charchashga hech ham ruxsat yo'q. Shuning uchun siz azizlarimga mana shu shanba kuni o'tkaziladigan imtihondan albatta o'tasiz. Agar degan sirli savollarga javob beruvchi webinarimizga taklif qilaman. Webinarimiz YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali va barcha boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladi va sizlarning savollaringizga javob beraman.